Mana kimga ayniq Ablogol gibrididan kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida. Bugun yangi obunachimizdan yangi narxlar, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, yangi vodiyda aziz obunachilari. Bizni muntazam ravishda va tasodifiy ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar, musofirdagi birodarlar, chorva ishqibozlari, mana bunday boqma buqa ishqibozlari. Mana bugun biz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida yangi obunachimiz, yangi оптом chi xonadonda yetgan. Bittadan like, obuna tugmasini bosib qo'yamiz akalar. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha sizlar uchun ayniq arzon, sifatli, ishonimli joyidan, xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha anaqa shved variantlaridan, zo'rlardan kerak bo'lsa, pastdagi nomerga aloqa chiqaverasizlar. Bo'lmasa to'liq ma'lumotni Sanjarbek ukamizdan olamiz. Xudo xohlasa, obunachilar, kimga mana bunaqa zo'rlardan kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Bo'lmasa boshladik. Sanjarbek. Assalomu alaykum, obunachilar. Alaykum assalom. Charchamang, sog'lashmi, charchamang. Gapga oldingizmi? Gapga oldim, rahmat. Tuzumsiz, charchamang. Ro'zalar bilan qiynalmang. Bizlarga ham, obunachilar, ro'zalar bilan qiynalmayapsizlarmi? Sekin, nima gaplar keyin? Tinchlik. Bugun bosh endi sizlarga molni arzonlarda olib keldik. Mollar ko'rsatgan kabi. Gap yo'q mana. Obunachilar, xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha arzon qilib beraverasiz, Sanjarbek. Ha, arzon qilinadi. Gap yo'q. Nechta nechta qo'yamiz? Ikkita ikkitadan qo'yib beraveramiz. Ikkita ikkitadan. Bo'lmasa xom taxmin bo'ylarni примерно o'lchab qo'ying, ikkalasi juda par ekan lekin. Ha, kimgadir uzoqdan onlayn olish mumkin mana. Obunachi qo'shini qaytarib turib. Shuni o'lchang. Biz ketaveradi. Ha, реально yerga tegizib o'lchaysiz. Obunachilar, mana bukilmasdan. Obunachi, yerdan balandligi mana 1,19 bo'ldi. 1,19 плюс минус ga ketaveradi, ha? Aha, olishaveradi. Bo'ldi, mana bir. Mana ikkinchisi. Ama chiroyli mol bo'lar ekan. Tursin, tursin. Xo'p, bu ikkalasini narxini nechi pul qilib beramiz, Sanjarbek? 17 800 000dan qo'yib beramiz. 17 800 mingdan Ha. kami ham bo'ladi. Telefon qilishaversan, obuna o'tib beramiz ozgina. Gap yo'q. Mana obunachilar, narxlar o'ta qulay. 17 800 mingdan Toshkentgacha yetkazib berasiz, Sanjarbek? Telefon qilishdan yetkazib beramiz. Gap yo'q. Mana endi erkakni gapi bo'ldi. Xudo xohlasa, 17 800 dan Toshkentgacha vodiy bo'ylab chiroyli qilib o'tib berasiz, xudo xohlasa. Telefon qilishdan. Tanlab olish ham ketaveradi 17 800. Bo'ldi. Keyingi nechtasi endi? Ikkita yana. Ha, qochganlar, ha. Mana birinchisi ekan. Ikkinchisi. Mana bu ikkinchisi, orqasi ham o'ta elli mol ekan. Kallalari ham chiroyli. Ha, bo'ylarini o'lchab qo'ying bittasini. Ikkisi juda, ammo par-par ekan, ha. Mashina o'lchab qo'ygan. Ha, bitta o'lchasangiz bo'laveradi. Xo'p, oyoqlari ham baquvvat. Obunachilar, реально mana shunda qo'ying, bo'ldi. Buni yopishtirib yaqinroq olib boraylikchi. 1,17 chiqyapti. Bo'ldi, 1,15 плюс ga beraverasizmi? Olishaveradi. Gap yo'q. Bo'lmasa ikkalasini nima deymiz narxi? Narxi 17 600dan qo'yib beramiz. 17 600 mingdan. Aha. Kami ham bo'ladi. Shu 17 ham desangizchi, nima deysiz? Mayli, chicha osmon o'tib beramiz. 17 yarim nima o'tib berasiz? Chicha telefon qilsa o'tib Ha, beramiz. barakasini bersin. 17 500 mingdan yana kami bor, xudo xohlasa. Xo'p, Bor yana ikkita. Keyingi ikkita mol bu o'ta uzun ekan bu. Xudo xohlasa gibrid variantida, xudo xohlasa. Molni qarang-da, nima deyapti? Orqa boshlari ham qarang. Bo'ldi, turaversin u ham. Orqa boshlari ham o'ta chiroyli, yaltiroq, tulagan variant. Bo'yini o'lchab qo'ying, bunisi nima, unisi nima? Bo'ldi, farqi yo'q. Bittasini o'lchasangiz, bu ham 1,17 kilo bo'lsa kerak. Qarang. 1,17 kam. Bu 17. Bo'ldi, 1,15 плюс ga ketaveradi bu ham, ha? Olishaveradi, mayli. Bo'ldi, mana gibrid varianti ham bo'lakcha. Tushungan insonlar biladi, ana pusht tumshuq tumshuq ekan. Xudo xohlasa, hop. Bu bo'ylari 1,15 плюс ga ketaveradi, ama juda chiroyli mol ekan, inshaalloh shu. Olishaveradi. Ikkalasini qani? Bitta marta mart gapiring. Tas gapiring, bo'ldi. So'ramayman bugun sizdan. 17 yarim mashina 10 million 17 400dan olishaveradi. 17 400 dan Ha. 300 dan deylik. 400 olishaversin, telefon qilishadi, o'tib beramiz. Chiroyli o'tib beradi. 50 ming, 100 ming qilmaysiz. O'tib beramiz. E, barakasini bersin. 17 400, 500, 700. Qaranglar, 17 700, 17 500, 17 400 kami bor. Sanjarbek, shu oltitasini oldim degan bitta obunachiga nechi puldan beradi? Dangil gapiring. Hammasini olishsin, mashina pulda beramiz, mashina mollarni. Eng kichkinasi bular. Eng kichkinasi. Kattalari ham ketaveradi. Emas, bir xil par o'zi. 17 400 dan. 17 400 olishaveradi. Kamini qilib berasiz yana. Qilib beramiz, telefon qilsa o'tib He, beramiz. barakasini bersin. 17 400 mingdan. Yana kami bor, oltitasi bir joy. Yemga tayyor, bo'ylari 1.15 dan endi kam, 1.16 yo'q, 1.18, 1.19 tushyapti inshaalloh. Kelaverasizlar. Bo'lmasa keyingisini olamiz, a. Video qani? Bu ham shved varianti ekan, polvongina. Ha, buni ashula qaranda. Hop, bo'ylari nechi примерно? Qo'yapti ekan, qo'yavering, qo'yapti ekan. Buylari 1.10 plyus 1.15 ga yetgan. Olishaveradi. Gapiring narxini. Narxi 15 million 500. 15 million 500 ga yana kami bor. O'tmaymiz, telefon qilishaveradi. Bo'ldi. Hop, yana endi tashqarida bitta Tashqarida ablokolni olamizmi? bitta. Ketdik, obunachilar. Endi mana sekin bir boshdan ko'rsataman mana mollarni. 17 million 400 mingdan kami bor narx, obunachilar. Bunaqa kamdan kam bo'ladi. Hali har doim ham bo'lolmaydi. Bunaqa mollarni 18 million chiqaryapti o'zimiz ham. Agar bozorlarda ham ko'rib yurgan bo'lsangiz, bilasiz. Endi Xudo xohlasa telefon qilib chiroyli qilib olinglar, maza qilib boqasizlar, foydalanasizlar inshaalloh. Endi biz tashqariga chiqib ketdik. Sanjar aka, o'zi bo'ylarni o'lchab qo'ydingiz, a, menimcha. O'lchab qo'ydik. Gap yo'q. Mana oq qoshlari konkret ekan, Xudo xohlasa. Qani, kalla boshlari kavushini qaytarib turibdi inshaalloh. Bo'ylari 1.5 plyusdir. 5 plyus. Shunaqa 1.7 chiqsa kerak deb ham turamiz. Buni nechi pul deymiz endi, Sanjarbek, 15 obunachilar? million 100 maqsadim, 15 millionga olishaveradi. 15 millionga. Ha, Yana kamini qilib berasiz. Ozmasa o'tib beramiz. Chiroyli qilib o'tib beraman deyinchi, dangal gapiringchi. Ha. Chiroyli qilib, ha? O'tib beramiz. Telefon qilsa chiroyli o'tib berasiz. Ha. 15 millionga Toshkentga yetkazib beramiz. Yetkazib beramiz. Ey, gap yo'q yana. Endi konkret bo'ldi mana. Yana bitta ichkaridagini qo'shamiz buni. Ikkisini. Ha, 15 yarim bilan 15 litr. 15 litr. 15 million 300 olishaveradi. 15 million 300 Ha. Ekiz qilsa shuni. Unda ko'payib ketadi. 250 bo'ladi. Endi 100 ming o'tib bergan bo'ladi. Bak, Ya 15 milliondan beraverasiz. Yo'q, endi 15 million 200 dan olishaveradi. Kamini qilib berasiz. Telefon qilsa o'tib beramiz. Chiroyli qilib 50 ming, 100 ming qilmaysiz. Telefon qilsa o'tib beramiz. 30 millionga o'tib berasizmi? Telefon qilsa? O'tib beramiz. Ey, barakasini bersin, obunachilar. 15 million so'mdan. Xudo xolasa kelaverasizlar mana Abligol gibridlar, shved. Xudo xolasa manzil Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida turibdi mollar. Mun kavushani qaranglar. Nima deyapti?